Assalomu alaykum. Soqqatan kalom qissar. Sizlar bilan bugun biz Surfway saytida sarmoyasiz avtomatik tarzda ham ishlasak bo'ladi va sarmoyasiz referral pul qaror orqali ham ishlasak bo'ladi. Sayt avvaldan beri eskidan ishlab kelayotgan saytlardan beri bemalol kirib ishlasak bo'ladi. Saytga kirish uchun biz nachat zarabat tugmachasini bosamiz va bu yoqqa o'tib. Bu yoqdan biz nima qilamiz? Mana bu login email parollarni terib o'tirsak bo'ladi. Xohlasangiz login terasiz. Boy login yozdingiz bu yoqqa email pochtangiz bu yoqqa parol yozasiz. Keyin agar bu yoqdan ro'yxatdan o'tishni xohlamasangiz Google orqali ham o'tsangiz bo'ladi. Ya'ni Google bosasizlar Google'dan o'zingizlarning akkauntingizdan bittasini tanlagan holatda ro'yxatdan o'tasizlar. Bo'ldi. Endi bu yoqqa login ili email. Nima deydi? This profile is linked to any account. Login create xullas aka. Bu yoqqa login kiritar ekanmiz. Na ko'ras, email pochtamiz kiritsak ham bo'ladi aka. Sizlarga to'liq registratsiyani tushuntiraman. Loginga. Loginga shu yoqqa email. Emaildan so'ng bu yoqqa parol. Paroldan so'ng captcha. Captchadan so'ng zaregistrirovatsiya tugmachasi orqali. Значение. Bu bo'lmasa kerak ekan. Undan ko'rasiz, boshqacha ism qo'yishimiz kerak. Masalan, ismimizni ham yozib qo'ysak bo'ladi bu yoqqa. Ismimizni yozamiz zaregistrirovatsiya. Это имя пользователя уже используется. Odam bor ekan bunaqa akalar. Zaregistratsiya. Mana. Familiyamiz yo ismimiz yozsak bo'ladi. Agar zayt bo'lmasa akalar. Mana saytga kirdi akalar. Saytda nima qilamiz? Biz pользователь bo'lamiz. Bu yoqda biz reklamadatel bo'lmaymiz. U menga yest opt desanglar. Ya'ni bunaqa saytlarda ishlaganmisiz? Optingiz bormi? Agar optik bo'lmasa buni bosasiz, optik bo'lsa buni yozasiz. Menda opt bor. Bosamiz, spasibo. Dale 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 bizga tushuntiryapti. Propuskat qo'rsak ham bo'ladi. Keyin bu yoqda mana bu rasshireniyasi bor. Shunga kiramiz. Va rasshireniyaga kirib turib, qaysi brauzerni ko'proq ishlaysiz? Shuni bittasini tanlaysiz. Bu yoqda 4 ta brauzer bergan: Yandex brauzer, Firefox, Opera. Menga Chrome kerak, Google Chrome. Google Chrome'ga kiramiz. Ya'ni bu yerda rasshireniyasi ko'rsatadi. O'sha rasshireniyani ustanovka qilamiz. Mana bu yerda rasshireniya уже установлена bo'ldi, уже rasshireniya o'tib bo'ldi bizaga to'liq. Mana akalar. Hozir biz endi nima qilamiz? Rasshireniyani mana bu yerdan ochamiz. Mana rasshireniya ochildi, mana bu yerda video turibdi. O'shanda chat bosamiz. Bu yoqda bir video chiqadi. Uni ovozini o'chiramiz. Mana videoni ko'ryapmiz. Начнём как только будет готово. Boz. Mana ketyapti. Vaqt ketyapti, ko'rasizlar. Shu vaqt tugagunga qadar mana shu videoni ko'rib turamiz. Mana 15. Mana shu vaqt tugagunga qadar ko'ramiz. Bizga xuddi shu aloqador videoni ko'rsatyapti. Xuddi shunga aloqador. Video yaqinda joylangan. Va sirasi yuqori reklama berilgan. Ozgina kutamiz. Hali prosmotr ham bo'lmagan ekan video, like ham bo'lmagan. Video. Завершено задание. Это задание уже недоступно. Ya, mana shunaqa qilib pul ishlasanglar bo'ladi akalar. Bir xilga mana bu yerda, mana bu yerda zadaniyalar, ya'ni mana bu yerdagi zadaniyalar Redki chiqadi akalar. Mana bu yoqdagi anaqasini nima qilishimiz kerak ekan. Redki mana shunday zadaniyalar chiqib turadi video. Mana shunday videolarni ham ko'rib pul ishlasanglar bo'ladi. Keyin referral bo'lim orqali pul ishlasanglar bo'ladi. Ya'ni referral ssilka orqali. Приглашение других людей зарабатывать или рекламировать. Shu referral ssilkamiz orqali ham ishlasanglar bo'ladi. Bemalol. Mana. Qarang. Mana silkam lending mashini kooperativ qilaman, tarqataman va ular ishlagan puldan. Bunda mana bu yerda 5%
bana bir yerde yani şu 5 faiz. Yani ular saytta 10 dolar işlerde bize ge 50 sent gelmiş. Yo 5 faiz. Ha 50 sent gelmiş. Hut şunaqa. Saytta şunaqa qilib işlesi bo'la. Bu yerda keyin saytta işlegan pulimizni center управления bo'limiga o'tamiz. Va bu yerda ko'rasizlar Androidlarda ham ishlasak bo'ladi rasmiy liniyalar. Ya'ni avtomatik tarzda qilib. Mana hozir mana ko'rasizlar mana shuncha pul bor. Pulimizni chiqarib olish. Zarabatit svoy pervi dengi pasmotrit svoy video dotti. Bizi pulumuzu ana mana şunu korşumuz gereke. Mana bizde diyen zagruzka bu attı. Sayt çıraylı işlengen ve sayt ançıdan beri işler gölge saytlardan biri. Sileki tavsiye kılama bomba yaxşı saytlardan biri akir. Saytta maşına kalıp reklamadatil yok ki polis batil buluşumuz bu reklamadatil yani reklamadatil bulsaya gerek reklama koyup bir oda pul ulegi verip işleşimiz doğru geliyordu. Yani ben bir odaki reklamı koyganımızdaki bana bir yerden счет polis batil bölümünden bana şu yerden yığılganımızdan pul yığılgandan sonra elbette çıkarılsa olaydı minimum pul çıkarış bir yerde 1 cent akir 1 cent bana vüvistis ders futbolum orkali çıkaranız bana yaz bu yüzden vashim sözün nedostupnas ders mi u vas ne stolka 0 USD yani dolar. Minimalni summa vivid vivid percent emas 3 sent ekan. 3 sent yozgandan so'ng saytda bemalol pulimizni chiqarsak bo'ladi. Agar sizlarga sayt yoqqan bo'lsa, albatta saytga kirib ishlashingizni tavsiya qilaman. Sayt ssilkasi opisaniyada bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalda yangi bo'lsangiz albatta kanalga o'tib obuna bo'ling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.